Bor, Volgani orqasida shunday arava turibdi, olib kelib ber. Xo'p. Qani, arava yo'q-ku. Dada, arava yo'q ekan u yoqda. Ha, qaradingmi yaxshilab, nima arava bo'lmaydi, o'sha yerda turuvdi Volgani orqasida shundoq. Ha, qaradi, Volgani orqasida yo'q, dada. O, yaxshilab qaradingmi? Ha, voy, o'zingiz mana qarang, yo'q. Hozir borib topsam, basharingni yoraman, tushundingmi? Yuring, yuring, mana, yuring. Ha? Mana bu nima, mana bu aravami turibdi-ku, mana mashina Volgani orqasida dedim. Ko'rmadingmi mashina? Rostdan yo'q edi. Hozir yo'q edi, dada, rostdan. Bu yoq- Dada, voy, yo'q edi. Nima sizga? Свет dan keldik, uyda kimdir bormi? Bor, uyda hech kim yo'q, bor. Ag'aki, uyda hech kim yo'q edi. Kim aytdi? O, mana dadam. Voy onangni magur. O, molga suv berdingmi? Ha, berdim. O, mana ichyapti-yu. Voy, rostdan berdim. Bu yoqqa endi. Mana qo'shni, sizga mana ekler sovunlari so'raganingizni olib kelib qo'ydim. Mana qattig'i ham, suyug'i ham. E, hamma maqtayotgan sovun. E, zo'r ekan. Eng qizig'i bor, mana bu qattig'i zo'r ko'pirar ekan. Suvda uncha munchaga erib ketmas ekan. O, undan tashqari eklerdagilar sochga краска chiqarishardi-yu. Hozir sovunni ham yo'lga qo'yib yuborishdi. O, tabiiy, tabiiy. Atirni yomonni sepsiz, nima hidi kelyapti? Bu atir emas, o, qo'llarimni ekler sovunlariga yuvdim. E, hidi ham bormi? Hidi ham bor. E, yana bitta qo'shib olmasangiz bo'lmaydi. Ha, ha, bolta, bu yoqqa kel. Hop, Volgani orqasida bagajda. Yana Volgami? E, gap eshit. Volgani bagajni ustiga bunaqa ekler sovunlarni qattig'ini ham, suyug'ini ham qo'yib qo'yganman. O'shandan ikkita ikkita olib kelgan, tushundingmi? Volgani ustida. Volgani ustida topolmadim, ko'rmadim deb kelman. Shu mashinangga urib yuboraman. Bor, bor, tez, tez. Hozir. Mana, ada, mana Volgani ustida siz yetayotgan sovunlar yo'q. Mana ataylab videoga olib qo'yyapman. Yo'q ekan. Voy onangni nimaga topolmay ket. Hozir men bilan birga Maslahat borib deyishingizni bilib, men videoga olib keldim, mani urmang deb. Mana. Mana, ada, Volgani usti. Mana ustida yo'q siz yetayotgan sovunlar. Mana ataylab videoga olib qo'yyapman. Ada, ruxsat bersangiz, ozgina лечение olsam bo'ladimi? Rostdan yo'q edi.